Bitcoin judayam qiyin o'tdi. Hisob biz xohlagan hisob emas, judayam xafamiz bu hisobdan, chunki baribir biz boshqacha o'ynashni xohlardik, lekin to'g'risini aytish kerak, baribir Portugaliya bugun bizdan yaxshiroq edi и bu o'yinlardan ko'rindi. Lekin shunga qaramasdan biz oxirigacha harakat qildik, lekin nima bo'ladi. Bizda judayam unaqa ko'p vaqt yo'q. Bu o'yinni unutib, bor e'tiborimizni Kongoga qaratishimiz kerak, chunki judayam muhim o'yin bo'ldi. Осылай айтсаңыз, көрөрмандар бүткүл Орто Азиядан көрөрмандык болуп, аягына чейин көрөрмандык кылышты. Көрөрмандарга кандай каалоо тилектерди айтасыз? Эки Конго менен оюнда кандай биз көрөрмандык кылсак? Uchinchi o'yin hali bizda imkoniyat bor guruhdan chiqishga, o'ylayman, va Kongoga qarshi o'yin gruppadagi eng muhim o'yin bo'ladi degan umiddaman. Xudo xohlasa, o'yinda g'alaba qozonishimiz kerak. Abbos, avvalambor assalomu alaykum. Shu agar bizni urgan gol hisobga olinganda, shu gol qayd etildi va tekshiruvdan keyin o'yin chizgisi qanchalik o'zgarib ketishi mumkin edi? Va bizga ancha oson bo'lardi. O'ylaymanki, agar o'sha gol hisoblanganda, o'yin boshqacha bo'lardi, chunki bizda уже motivatsiya oshgan edi va lekin baribir VAR bor и VARga qarab, agar hakamlar fol bo'lgan bo'lsa, baribir to'g'ri qaror qilishgan bo'lsa, ularga hech nima shikoyat yo'q. It's possible one question in Russian. Скажите, пожалуйста, вот момент опишите, когда был гол, и после того, как его отменили, что-то изменилось в настроении? Ну, конечно, когда гол забили, мы все были уже в радости, и этот гол нас мотивировал, но после того, как судья решил посмотреть VAR и изменил решение, ну, конечно, это нам не понравилось, и я думаю, если бы посчитали гол, то игра бы была бы совсем А фол другой. был? Я не знаю, я не знаю. Я там постарался отбирать мяч, но, ну, там VAR, вы можете посмотреть, там был или нет. Я еще не смотрел. Abbos, bugun himoyada zich himoyalana olmadik va qarshi hujumlarga ham juda ozchilik bo'lib o'tdik. O'zi Kannavaroni o'yin uchun rejasi qanday edi? To'g'ri, bugun juda ko'p momentlarimiz ham bo'lmadi. Himoyada zich o'ynamaganimiz sababi, o'ylayman, baribir ular oldin hujumchilarning darajasi ham baribir judayam kuchli va dunyodagi eng zo'r yarim himoyaga terma jamoaga qarshi o'ynadik. Baribir bu biz uchun katta tajriba bo'ldi va oxirgi o'yinga tayyorlanamiz уже. Bu o'yinda ko'p o'ylashga vaqtimiz yo'q. Lekin bitta narsani aytmoqchiman, man o'zbekligimdan faxrlanaman va mana shu bayroq ostida terma jamoamizni himoya qilayotganimdan judayam faxrlanaman. Agar yutqizgan paytimizda ham, yutgan paytimizda ham borimizni berib, butun terma jamoa O'zbekiston uchun o'ynaymiz. What about Portugal's attack caused you guys the most problems today? Can you repeat? What about Portugal's attack caused you guys the most problems today? No, it caused a lot of problems to our defense because if you can see, they have a very big quality in attack. One of the best players in the history of football. They got Cristiano Ronaldo and other players. They got quality in midfield also, and it caused a lot of problems to our defense.